assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar ijtimoiy tarmoqning faol kuzatuvchilari muhokama markazida loyihasining navbatdagi sonda yana sizlar bilan ko'rishib turibmiz muhokama markazida turgan mavzularda sizlar bilan suhbatlarimizni davom ettiramiz ko'rsatuvlarimizni o'tgan sonlarda ham aynan partiyaga o'zbekiston siyosatiga oid bo'lgan muhokamali mavzularda suhbatlashgandik. bugun esa hech qachon trenddan tushmagan ayniqsa oxirgi yillarda Uh, trenddan tushmagan til masalasiga e'tibor qaratmoqchimiz va bugungi suhbatdoshimiz uh, tilshunos filologiya uh, fanlari nomzodi dotsent muyassar safar niyozova bo'ladilar muyassar opa assalomu alaykum bugun siz bilan til mavzusida suhbatlashamiz har doim trendda bo'lgan ayniqsa oxirgi yillarda buni tan olishimiz kerak va o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha keraklicha mamlakat tomonidan ham qaysidir ma'noda islohotlar olib borilyapti bu islohotlar sizni qanchalik qoniqtira olyapti tilchi sifatida avvalambor barcha yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining o'ttiz uch yilligi ya'ni o'zbek tili bayrami kuni bilan samimiy qutlayman <imitation> <imitation> tarixdan mana bilamiz bu e, kunga yetish yoki bu maqomga yetish osonlik bilan bo'lmagan hali sovet tuzumi qilichini qayrab turgan bir muhitda til mustaqilligi haqida gapirishning o'zi juda katta qahramonlik bo'lgan lekin bizning yurtdoshlarimiz mustaqillikka ilk qadamni mana shu tilimiz mustaqilligiga erishishdan boshlagan va shuning uchun ham ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma birinchi oktyabrdagi o'sha prezident farmoni ellik sakkiz elliginchi sonli farmon asosida davlat tilini rivojlantirish departamenti tuzildi demak mm -hmm. endi tilimizning huquqini himoya uh, qiladigan uni maqomini ko'taradigan uni tadqiqot yo'nalishlarini bir o'z nazoratiga oladigan bir tizim yaratildi tilni maqomini belgilaydigan omillardan biri mana shu til egalarining mana shu millatning tilga egalik hissi tilga vorislik hissi o'sha uh, shakllanganligi bilan belgilanadi deb ayta olaman siz til egalari ki til egalari biz o'zbeklar biz o'zbeklar o'zbekistondan tashqarida qozog'iston qirg'iziston tojikiston turkmaniston e, afg'oniston va hokazo joy, joylardagi bizni o'sha salkam qirq million aholimizdan tashqari yana ellik million aholi jami nufuzi ellik million aholi demak mana shularda bu nafaqat yurtimiz ichidagi avvalambor to'g'ri yurtimiz ichidagi millatdoshlarimizda yurtimiz tashidagi de ham millatdoshlarimizda mana shu tilga vorislik hissi bo'lishini men tilni rivojlanishidagi eng muhim omillardan b biri deb bilaman de, de, chunki mana millatni borligini belgilaydigan asosiy vosita bu uning tili uni geografik hududi ham emas uni boshqa bir qator atributlari emas bir qator masalan men o'sha gimni madhiyasi bayrog'i hokazolai qatorida men birinchi galda tilini deb hisoblagan de, bo'lardim mm -hmm. mana biz tilga shu paytgacha masalan aloqa vositasi u kishilar o'rtasidagi kommunikativ muloqotni yuzaga keltiruvchi vosita deb ta'rif berib kelingan mm -hmm. qolaversa men o'zim ham institut ta'limini maktab ta'limini til faqat kommunikativ aloqa vositasi sifatida o'sha bilganmiz va xuddi shunday o'qiganmiz lekin endi keyingi paytlarda bu o'sha til undan kengroq miqyosga masshtabga ega ekanligi haqida demak tilshunoslikda bo'lsin jamiyatda bo'lsin juda yam muhim qarashlar yuzaga keldi masalan o'sha til xalqning ruhi ya'ni u xalqning ruhini belgilaydi ruhiyatini belgilaydi yaponlarni sertavozliligi turklarni hissiyotliligi nemislarning tartibliligi degan stereotiplarni shakllanishini hammasini asosida til yotibdi demak bu xalqning ruhiyatini ruhini tashiydi ikkinchidan o'sha o'zidagi mavjud qadriyatlarini avloddan avlodga meros sifatida o'tkazadi har qanday boylik har qanday narsa har qanday tajriba an'ana yo hokazo uh, moddiy va ma'naviy boyliklar bo'lsin baribir o'sha til orqali o'tadi avloddan avlodga shuning uchun ham u o'sha avlodlardan avlodga o'tkazadigan biz muhim bo'g'inimiz bo'g'inda turibmizki bu bizning tilga vorisligimiz muyassar opa hozir nutqingizda aytdingiza hozirgi avlod tilni himoyachilari posbonlari dedingizda mana shu til himoyachilari posbonlari tilimizni <imitation> qanchalik himoya qila olyapti <imitation> <imitation> og'riqli masalalardan bittasi deb ayta olaman chunki boya men vorislik masalasini bekorga aytmadim til jamiyatda har kuni iste'molda bo'lmas ekan jamiyat a'zolari mana shu tilni har kuni xuddi <laughs> ovqat kabi xuddi boshqa moddiy yoki ma'naviy ehtiyojlari uchun iste'mol qilmas ekan uning tilning jamiyatdagi mavqeini haqida gapirish biroz mushkul buni nima bilan baholashimiz mumkin masalan biz o'zbek tili haqida juda zo'r ma'ruzani eshitamiz televizorda juda zo'r e, nimani masalan e, e, tilimizni qanday til ekanligi uni tarixi haqidagi zo'r narsalar ketadiyu ko'chaga chiqadi ko'zi bilan har kuni ko'chadagi o'sha tilimizga yot bo'lgan tilimiz qonunlari qoidalari me'yorlari nopsandlik bilan buzilgan yozuvlarni har kuni ko'rib o'tadi maktabga ketayotgan o'quvchi bu yerda o'qituvchisi har kuni imlo qoidalarini haqida gapiraversin uni ko'zi xush kelibsizni xush kelibsiz deb yozadi ertaga mana shu ko'z nazari bilan demak imlo xatolari bilan e, to'lib toshgan ko'cha yozuvlarimiz peshlavhalarimiz va buni biz jamiyat a'zolari ishlab chiqaryapmiz va eshigimizni tepasiga imlo xato bilan tilimizga nopsandlik bilan xuddi bir kiyimi yirtiq odamday agar qo'polroq bo'lsa ham biroz o'xshatishim deb men hisoblayman mana shunday narsani nopisandlik bilan ilib qo'yish yoki bo'lmasam biz dunyo maydoniga chiqyapmiz iqtisodimiz yildan yilga rivojlanyapti tadbirkorlarimiz oldin o'zbekiston tadbirkorlarimiz tinimsiz izlanishda tadbirkorlarimizni demak ishlab chiqargan mahsulotlari xorijnikidan qolishmaydi hozir bemalol biz o'sha saryog' mahsulotlari deysizmi yoki shirinlik mahsulotlari yoki bo'lmasam firmalar zavod fabrikalar va hokazolar o'zbek brendiga aylanib bo'ldi lekin men o'sha tilning iste'moli haqida bekorga gapirmadim yuqorida demak biz mahsulotni холоdilнигimizni ochamiz yoki pesh nimaga do'kon peshtaxtalariga <imitation> qaraymiz o'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan joyigina o'zbekcha xolos ya'ni biz tilni iste'mol qilmayapmiz tilni iste'mol qilmayapmiz men agar biroz achchiqroq bo'lsa ham shu yerda aytaman dunyoga dunyo maydoniga dunyo bozoriga jahon bozoriga chiqarayotgan biror bir millat o'zi ishlab chiqqan mahsulotga yoki brendga o'zga tilda nom bermaydi o'zini tilidan boshqa chunki u jahon maydoniga ingliz ingliz bo'lib fransuz fransuz bo'lib rus rus va nemis nemis bo'lib chiqadi biz ertani o'ylamaymiz demak biz o'sha e, tadbirkorlik obyektimizga yoki mahsulotimizga xorij tilida nom bersak o'sha e, xalq shuni ko'proq qiziqadi nom jarangdorroq bo'ladi degan tasavvurdamiz demak yana vorislik nimasi buzilyaptimi ya'ni jamiyatdagi til iste'moli qisqaryaptimi vaholanki bunday misollarni juda ham ko'p keltirishimiz mumkin vaholanki ingliz tilida 98 foiz lug'at bazasiga ikkilamchi hayot baxsh etilgan ya'ni u har bir mahsulotga nom bo'lgan inglizcha nom bo'lgan va dunyoga chiqyapti nega biz har kuni ishlab chiqarayotgan toza paxtadan bo'lgan mahsulotlarimiz bo'lsin yoki hokazo hokazo o'zbekning narsasi bo'lib chiqayotgan mahsulotlarimiz o'zbek tilida chiqmaydi kurash dunyoni egalladiku kurash atamalari ko'rdingizmi demak mana shu tilga hayot baxsh etishning E, usullari ya'ni til iste'molini kuchaytirishnig usullaridan biri uni o'sha bizni moddiy va ma'naviy ehtiyojlarimiz bilan birga ishlatish tadbirkorlar nima uchun aynan o'zbek tilida nom qo'yish kerak nima uchun davlat tashkilotlarida aynan o'zbek tilida ish yuritilishi kerak nimai katta afishalarda reklama bannerlarda aynan o'zbek tilidagi so'zlar turishi kerak o'zbek tilidagi o'zbek alifbosidan lotin alifbosidan foydalanish kerak shular xususida aniq tilshunos sifatida sizni qiynaydigan jihatlarni aytib bering bugun dunyo brendida o'sha e, bizni qulog'imizga juda yam jarangdor eshitiladigan nomlar asli ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak juda yam sodda oddiy o'sha o'zini til bazasidan olingan so'zlar ekanligini bilishimiz mumkin negadir bizni tadbirkorlarimiz brend yaratmoqchi bo'lsa yoki biror bir obyekt yoki e, savdo tashkiloti yoki firma yoki go'zallik saloni hokazolar ochmoqchi bo'lishsa negadir o'sha judayam jarangdor bo'lishi kerak juda yam murakkab bo'lish kerak deb hisoblashadibek dunyo judayam ko'p bunday so'zlar dunyoni zabt etgan apple kompaniyasi shunday bitta tishlangan olma ko'ryapsizmi olma o'sha apple degan so'z demak hamma joyda tarqaldi va uni lug'atsiz ham hamma bepalli olma ekanligini bilishadi bunday misollarni juda judayam ko'p keltirishimiz mumkin ana endi biz universitet huzuridagi davlat tili asoslarini o'qitish va malaka oshirish markazi tarkibida nomlash xizmatini tashkil tə, qildik bu tajribani boshlaganimizga bir ikki yilga yaqin vaqt bo'lib qoldi biz internet tizimida nomlash xizmati tashkil qilindi va milliy nomlar interaktiv elektron platformasi yurtimizdagi eng ko'zga ko'ringan kompaniyalardan biri tetrasoft kompaniyasi bilan birgalikda yaxshi axborot texnologiyalarini so'nggi yillardagi yutuqlarni o'zida jamlagan elektron platforma yaratdik endi tadbirkor bu elektron platforma orqali bevosita murojaat qilgan paytida biz o'sha yaratgan boyasi yuqorida aytgan o'sha sodda so'zlar jamlanmasi yo'qmi bizda degan sakson mingdan ortiq so'zlar zaxiramiz bor nomlar zaxiramiz bor bevosita o'sha zaxiradan foydalanishi mumkin yoki bo'lmasam o'zi alohida yana qanaqadir jarangdor nom uh, yaratish uchun bevosita alohida buyurtma qilishi mumkin biz tavsiya qilgan nom lingvistik ekspertizadan o'tkaziladi maxsus sertifikat beriladi platformani o'zida elektron ravishda va u o'sha uh, nomning noyobligini belgilovchi qr kodga ham ega bo'ladi endi buni amalga oshirish borasida ham bir muncha muammolar yuzaga keldi sababki mahsulot yaratildi tizim yaratildi nomlash xizmati bor vazirlar mahkamasining 144 sonli qarorida bu nomlash xizmati o'zini o'zi moliyalashtirish asosida faoliyat ko'rsatish kerak tadbirkorlarga xo'jalik shartnomasi asosida nomlar yaratib berilishi kerakligi aytib o'tilgan va uni o'sha tadbirkorlarni ro'yxatdan o'tkazishning avtomatlashgan elektron tizimi ya'ni adliya vazirligi tizimiga bizni platformamizni integratsiya qilish bizni xizmatimizni integratsiya qilish vazifasi yuklatilgan lekin biz o'sha ikki yildan beri nima uchun shuncha paytdan beri e, buni amalga oshirmabsiz degan o'sha savolingizga berilmagan savolingizga ham oldindan aytib o'taman Uh, biz mana shu integratsiya jarayonida ya'ni biz yaratgan mahsulot mana bu auditoriya uchun kerak mana shu auditoriyaga yetib bora olmayapmiz chunki tadbirkorlar bizni faoliyatimizdan bexabar ular o'sha avtomatlashgan tarzda onlayn ravishda murojaat qiladi masalan o'zi haqidagi ma'lumotlarni beradi va u qandaydir nom bilan ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa demak xohlagan nomni yoki ism familiyasini yoki hokazo nomlarni bilan ro'yxatdan o'tib ketyapti juda bugun sizlarning xizmatingiz haqida ma'lumotga ega emas ma'lumotga ega emas biz men aytishimiz mumkin o'sha bitta maqolamizda ham buni nima qilib aytib o'tgan edik takror bo'lsa ham aytaman biz jahon bozoriga milliy nomlarimiz bilan chiqaylik o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha til maslahatchilari lavozimlari kiritilgan alohida alohida lekin biz xohlaydigan darajaga chiqmayapti nimaga bunga sabab nima hattoki onalar otalar ustozlar farzandlariga o'zbek tilida emas balki rus tilidagi kitoblarni o'qishni tavsiya qilyapti sen ingliz tilini o'rgan sen rus tilini o'rgan degan gaplarni gapiryapti hattoki shu millatni insonlari ham o'zbek tilidan qoniqmayapti chuqur va juda uzoq gapiradigan va bir ko'rsatuv hajmidan juda yam katta vaqtni talab qiladigan masala deb aytish mumkin yoki umuman vaqt talab qilmaydigan qisqagina javob bilan aytiladigan masala deb ham aytishimiz mumkin keling qisqa to'xtalaylik qisqa to'xtaladigan bo'lsak birinchi o'sha muammoning yechimi bizning millatimizda hozirgi avlodda mana shu tilni biz sofligini saqlab keyingi avlodga yetkazib berishimiz kerak o'zingizni masalan oilaviy merosingizni ham bu bolalarimga nevaralarimga qolsin deb yetkazib berasizku <imus> xuddi shunga o'xshagan vorislik madaniyati bo'lishi kerak til hamiyati bo'lishi kerak oriyatdan ham chuqurroq mahmudov ustozimizni juda yam chiroyli tavsiyalari bor til hamiyati o'sha hamiyat bo'lishi kerak va uchinchidan mana shu qonunlarimizda maxsus sanksiya belgilanishi kerak mm -hmm. masalan yuqorida men aytib o'tdim o'sha vazirlar mahkamasini bir yuz qirq to'rtinchi sonli qarorida ham o'sha integratsiya qilish muammolari ya'ni masalalardagi yuzaga kelgan muammolarda ham aytishimiz mumkin unga katta to'siq bo'lib turadigan firma nomlari to'g'risida va tovar belgilari to'g'risidagi qonunlar bor ularda o'sha tovarni egasi yoki bo'lmasam firmani egasi o'zi mahsulotiga yoki bo'lmasam o'zini firmasiga xohlagan tilida nom berishi mumkin degan narsa kechirasizku otni kallasiday bo'lib turibdi siz bu buyoqda mingta qonunosib hujjatlarni nima qiling demak mana shu garmoniya mana shu hamohanglik bo'lmas ekan bu muammolar muammoligicha turaveradi biz gapiraveramiz u muammo muammoligicha turaveradi to'xtamaydi mana shu o'zbek tiliga muhabbat qo'yish uchun o'zbek tilini rivojiga hissa qo'shish uchun o'zbek tilini hozirgi mavqedan ko'ra ancha yuqoriga ko'taradigan avlodni shakllantirishimiz uchun biz bugun nima ishlar qilmayapmiz qilmayapmiz emas qilishimiz kerak degan savolga javob bera qoliy oddiygina o'sha tilda so'zlashing o'sha tilda ta'lim oling o'sha til bilan dunyoni anglang o'sha tildagi badiiy asarlarni ma'naviy qadriyatlarimizni adabiyotlarimizni o'qing shuning o'zi yetarli mm -hmm. tilimizning demak ertasini ta'minlash uchun yoki nimalar qilishimiz kerak deganda bu tilshunoslarni zimmasidagi masala emas tilimizni rivojlantirish bu olimlarimizning yoki o'qituvchilarimizning va hokazolani ishi emas bu hammamizning ishimiz bu hammamizning ishimiz nima bilan belgilanadi tilimizni sevish tilimizdagi so'zlardan orlanmaslik mahsulotimizga o'sha tilimizda jaranglatib nomni qo'yish peshtaxtamizga chiroyli qilib savodxonlik bilan yozib qo'yish va farzandlarimizga o'rgatish mana shu judayam oddiy buni yechimi demak o'sha muhabbat shunda paydo bo'ladi demak siz abdulla qodiriyni bir nimasini e, aytib o'tardim shu yerda fikrini o'zbek tili kambag'al emas uni kambag'al deyuvchilar kambag'al ko'ryapsizmi mm -hmm. tilimiz juda yam boy til va uni faqatgina har birimizni o'sha bo'g'inimizdagi zimmamiz o'sha tilda gaplashish o'sha tilning me'yorlarini egallash o'sha tilda juda katta lug'aviy zaxiraga ega bo'lish men shu yerda ta'kidlagan bo'lar edim bog'chada nima uchun zumratni qo'ya olmaymiz alyonushkani qo'yib qo'yamiz nima uchun Nuxat no'xatpolvonni qo'ymaymiz nima uchun husanbil degan nomlarimizni qo'ymaymiz ya'ni uyurda, u yerda u o'sha алиса в стране чудесni biladi lekin Zumrat va qimmat haqidagi yoki Nuxat polvon yoki husanbil haqidagi ertakni bilmaydi-ku. u o'sha ertakdan xabardor bo'ladi shu nom orqali ko'rdingizmi qadriyat qayerda singdirilyapti yoki tilga vorislik qayerda buzilyapti mana shu bo'g'inlarda oddiy nomlanishlarda nima uchun biz o'sha dunyoni o'zbek ko'zi bilan ko'rsatmaymiz o'zimizni ertak qahramonlarimizni qo'ymaymiz o'zbek xalq ertaklarini o'qimaydi bolalar men o'sha bitta achchiq maqola berdim yaqinda o'sha bolalarimiz mashani qo'yib zumradni tanisin deb lekin vaholanki masha o'sha o'ris chastuchkalarni aytadigan kampirlarni ro'molini bog'lab chiqadi va xuddi o'sha kiyimda chiqadi ko'rdizmi qadriyatni qanday yoyish hozir yadro urushlari xavfli emas Hai, mm -hmm. mana bunday narsalar bizning ma'naviyatimiz uchun juda katta soya va juda katta xavf shuning uchun biz o'zimizni himoyalash mexanizmi mana shu orqali ekanligi biz bolalarimizni mana shu narsalardan himoya qilishimiz kerakligini bilishimiz kerak his qilishimiz kerak rahmat va opabugu sizga qadrli yurtdoshlar ijtimoiy tarmoqning faol kuzatuvchilari bugun sizlar bilan til masalasida ba'zi fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik til masalasida biz soatlab kunlab oylab gaplashishimiz mumkin lekin masalaning yechimi bizning tilimizga bo'lgan muhabbatimizda shunday ekan biz bu mavzuni hozircha yopib turamiz va keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz